U mehribon edi, do'stlari ko'p edi, o'qishda a'lochi edi, yashashni chin dildan xohlardi. Ammo muhabbat ba'zan bu baxt emas, balki halokat bo'lishi mumkin. Uni hamma ogohlantirdi. Onasi, do'stlari, hattoki o'z sezgisi ham. Ammo u yuragini eshitdi. 13-yanvar. Yordam so'raldi. 7 ta qo'ng'iroq. 3 soatlik kutish. Ammo yordam kelmadi. Va endi bu shunchaki sevgi hikoyasi emas. Bu tizimning jimligi haqida. Bu ayibsiz qizning halokati haqida. Bu kechikkan adolat haqida. Bu video og'riqli haqiqatni aytadi. Vera Pextilova ishi yurakni tilga pora qiladigan real voqea asosida. Xarizmachilar har doimgidek kanal an'anasiga muvofiq holda videoni savol bilan boshlayman. Tasavvur qiling. Qo'shningizni uyi ichkaridan qulf, lekin yordam so'rab baqirishyapti. Siz bunda birinchi o'rinda nima qilasiz? Variantlar: qo'ni-qo'shnilarni chaqirib, eshikni buzish. 2. Militsiyaga qo'ng'iroq qilish. 3. Aralashmaslik, o'zi tinchib ketadi. 4. Sekin eshik oldiga borib, ular bilan suhbat qilib, aniqlik kiritishga harakat qilish. Qaysi biri adolatli qaror deb o'ylaysiz? Albatta kommentariyaga fikringizni yozing. Ochig'i hatto bu voqeani qayerdan boshlashni ham bilmayman. Kanalimda og'ir jinoyatlar qilgan odamlar haqida ko'p video qilganman, lekin ularning maqsadi va ular haqida shaxsiy fikrlar bildirish imkonli. Sizga Vera Pextilova ismli yosh qizni tanishtirmoqchiman. U sevgilisini tanlash borasida juda katta xato qilgan. Aslida bu xalq orasida mashhur bo'lgan politsiya iborasining tirik tasviridir. Politsiya nima degan? Qachon o'ldirishsa shunda qo'ng'iroq qiling degan. Va bu Rossiyada juda shov-shuv bo'lib ketgan. YouTube'ni agar tez rivojlantirishni istasangiz, bizda maxsus darsliklar bor. Marhamat, bog'lanib sotib olishingiz mumkin, albatta skidka narxlarda. Men faqat ko'rishga arziydigan mavzu tanlayman, shuning uchun diqqatni bir joyga jamlab olib, videoni oxirigacha tomosha qiling. Albatta, mavzu qiziq bo'lsa, like bosish va xarizmatikka obuna bo'lish esdan chiqmasin. Boshladik. Keling 2020-yilni qanday kutib olganingizni eslashga harakat qilib ko'ring. Xotiralaringiz jonlanishi uchun biroz yordam beraman. O'shanda yangi yildan atigi bir oy o'tib, Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti koronavirus tarqalishini favqulodda vaziyat deb e'lon qilgan edi. Ehtimol siz ham eslaysiz. Do'kon rastalardan darhol grechka, guruch va konservalar g'oyib bo'lib, jamiyatda chinakam vahima yuzaga kelgan edi. Ammo bu voqeadan atigi 2 hafta oldin 14-yanvar kuni Kemerovo shahridagi navbatchilik politsiya bo'limiga qo'ng'iroq bo'lgan. Qo'ng'iroq qilgan odam qo'shnilarning janjal qilayotganini aytgan va bu janjal haddan tashqari kuchayib ketganini, yurakni ezuvchi qichqiriqlar va umidsiz yordam so'roviga guvoh bo'lganini bildirgan. Uni tinchlantirib, yordam imkon qadar tez yuborilishini aytishgan. Oradan vaqt o'tishi bilan ushbu kvartira eshigi oldida tobora ko'proq odam to'plana boshlagan. 3,5 soat ichida yana ko'plab qo'ng'iroqlar bo'lib, hammasida bir xil iltijo. Iltimos, politsiya yuboring. Qizga yordam kerak. Ammo har safar qayta javob bir xil bo'lgan. Politsiya hozir yetib boradi. Yordam so'ragan qizning ismi Vera Pextilova edi. Vera 1997-yil sentyabr oyida Kisilevsk shahrida tug'ilgan. Biroq vaqt o'tishi bilan uning ota-onasi munosabatlarda sovuqlik paydo bo'ladi va ular ajrashishga qaror qiladi. Shunga qaramay ular iliq va do'stona munosabatni saqlab qolgan. Har qanday bola kabi Vera ham mehr va e'tiborga chanqoq edi va bu e'tiborni ota-onasidan ortig'i bilan olgan. Hatto otasining yangi oilasi bilan ham yaxshi munosabat o'rnatishga muvaffaq bo'lgan. U ko'pincha ta'til kunlarini ular bilan birga o'tkazardi. Vera ochiq ko'ngil, mehribon qiz sifatida tanilgan. Shuning uchun uning atrofida ko'plab do'stlar to'planib borishi ajablanarli emasdi. Onasi bilan munosabatlari esa ishonch va samimiyatga asoslangan edi. Aytgancha, uning onasi Oksana qizning shaxsiy hayoti haqida deyarli hamma narsani bilardi. Shu jumladan Vera Vlad Kanyus ismli yigit bilan uchrashayotganini ham. Vlad muammoli oiladan chiqqan yigit edi va onasi buni yaxshi bilardi, chunki ular bir uyda yashashardi. Tabiiyki, Oksana qizi uchun xavotirda edi. Bu yigit yumshoq qilib aytganda yaxshi obro'ga ega emasdi. Boshqa tomondan Vera universitetga o'qishga kirgan. O'qishda ham ijodda ham faol bo'lgan. Osongina do'st orttirgan mehribon va quvnoq qiz edi. Onasi qizning noto'g'ri odam bilan aloqada bo'layotganini yuragi bilan sezardi. Ammo Vera sevgisiga berilib, onasining iltimoslariga quloq solmasdi. Vladni sevib, sevgidan ko'zlari ko'r bo'lib qolgan edi. Qiz hatto onasidan shaxsiy hayotini yashirishga majbur bo'lgan. Faqatgina ortiqcha muhokamalardan qochish uchun. Aslida esa Oksana o'z xavotirlaridan mutlaqo haq edi. Lekin bu darajada vahshiy ishlar bo'lishini u xayoliga ham keltirmagan edi. Ko'pchilik bu munosabatni davom ettirishdan Verani ogohlantirgan.
Ammo ko'pchilik yoshlar kabi Vera hech kimning maslahatiga quloq solmadi. U o'z hayotini o'zi qurayotganiga ishongan. Bu uning hayoti, uning tanlovi va uni hurmat qilishlari kerak deb hisoblagan. Vera va Vlad birinchi marta 2016-yilda Veraning tug'ilgan shahri Kiselevskda tanishishgan. Ular birga uyda bo'ladigan kechalarda va kalyanxonalarda vaqt o'tkazishgan. Vlad esa tez-tez VKontakte'ga ularning birga tushgan suratlarini joylab borgan. Endi esa Vladning hayoti haqida ham bir-ikki og'iz aytib o'tish kerak. Vladning bolaligi juda og'ir bo'lgan. U ota-onasining ajrashuvini boshidan kechirgan. Keyinchalik esa otasini fojiali tarzda yo'qotgan. Bu voqealar uning ruhiyatiga kuchli ta'sir qilgani aniq. Keyingi hayoti yanada og'irlashib boradi. 2012-yilda Vlad 9-sinfni tamomlaydi va maktabni butunlay tark etadi. O'qishni davom ettirmaydi. Balki u o'qishni zamonaviy emas deb hisoblagan. Axir uningcha turli muammolarga aralashib yurish ko'pincha erkinlik bo'lgan. Shunday turmush tarzi tufayli Vlad bir necha bor politsiya bo'limiga tushgan. Unga nisbatan tez-tez g'azablanish va Veraga nisbatan asossiz tajovuzlar holati kuzatilgan. Veraning dugonasi eslatishicha, ular ko'p janjallashishardi, lekin keyin hech narsa bo'lmagandek yana yarashib olishardi. Vera bu noxush holatni oilasidan yashirishda davom etgan va Vlad bilan munosabatni uzishga shoshilmagan, chunki u uni hanuz sevardi. Shuni ham aytib o'tish kerakki, ular birga yashashardi. Bu kvartirani Veraning ota-onasi ijaraga olishda yordam bergan edi. Bu keyinchalik muhim bo'lib qoladi. Va nihoyat 2019-yilning kuzida navbatdagi janjaldan so'ng Veraning sabri tugaydi. Bu safar Vlad uni kuch bilan urgan va bu Vera uchun signal bo'lib xizmat qilgan. U bu sog'lom bo'lmagan munosabatlarga nuqta qo'yishga qaror qiladi. U Vladga urush janjalsiz tinchlik bilan ajrashishni taklif qiladi. Biroq Vlad bu fikrni qat'iyan rad etadi. U ularning sevgilisi hali ham kuchli deb o'ylardi va Veraning ketishiga qarshi chiqdi. Ammo bu safar uning gaplari ish bermadi. Vera kerakli narsalarni yig'ib universitet yotoqxonasiga ko'chib o'tadi. Vlad esa o'sha kvartirada qoldi. Bu haqida eshitgan onasi esa albatta quvonchga to'ladi. Vera va Vlad nihoyat ajrashishadi. Vera yengil tortdi, xuddi ozodlik nafasini olgandek bo'ldi. Teorik jihatdan voqea shu yerda tugashi mumkin edi. Ammo Vera o'z pozitsiyasida qat'iy turgandi. Ammo bir muhim tafsilot qolgan edi. U hali ham uydagi qolgan buyumlarni olib ketmagandi va bu yerda Vladning voyaga yetmagan fe'l-atvori yana namoyon bo'ladi. Vera uchun ota-onasi kvartirani ijarasini to'lab berayotgan edi. Qiz yolg'iz yashashi esa mutlaqo muammo emasdi. U uchun bu holat oddiy edi. Vera ota-onasining yordami bilan ijarani to'lardi. O'zi esa pishirish, tozalash va uy ishlari va bir vaqtning o'zida o'qishni ham uddalardi. Vlad esa deyarli hech qanday yordam bermasdi. U doimiy ish topishga harakat ham qilmagan. Faqat vaqtinchalik ishlarga borib yurardi. Uy ishlari bilan deyarli shug'ullanmasdi. Shunday qilib Vera bir necha hafta davomida tinimsiz ravishda Vladga qo'ng'iroq qilib, undan narsalarni olib ketish uchun uchrashishni taklif qilgan. Ammo u har doim ishlayotgan bo'lardi. Do'stlari bilan yurardi yoki shunchaki bandman degan bahonalar topardi va bir kuni hech qanday ogohlantirishlarsiz aynan o'zi Vera bilan bog'lanib 13-yanvar kuni uchrashishni taklif qiladi. Shuni ham aytib o'tish kerakki, Vera ertasi kuni imtihon topshirishi kerak edi. Shuning uchun u uzoq qolishni rejalashtirmagan. Uning dugonasi Kira Yegorova unga narsalarni olib chiqishga yordam bermoqchi edi. Hatto bu haqida audio yozuv ham saqlanib qolgan. Так, Зай, ну смотри, я еще тут, я сейчас собираю вещи. Надеюсь, в 6 где-то я буду в общаге. Ну, я тебе, как и говорила, 6, вот прям 6:30. Ты можешь к 6, в принципе, подъехать и поможешь мне поднять, если что. Ana shu vaqtda voqealar xavotirli tomonga burila boshlaydi. Kira Verani kutib turgandi. Bir necha soat davomida Veradan g'alati xabarlar kelib turgan. Xuddi biror sababga ko'ra Vlad vaqtni cho'zayotgan edi. Va nihoyat Veraning telefonidan Vladning ovozi yozilgan xabar keladi. Кира, пожалуйста, я тебя прошу серьезно, отстань, отдохни пока что сейчас элементарно. Мне нужен этот человек в данный момент, и она со мной находится вместе. Мне это важно и нужно. Хватит, пожалуйста, не надо ни в чем помогать. Я и сам абсолютно во всем сегодня помогу. Просто уйди сегодня, пожалуйста. Unda u Kiraga aralashma degan iltimos bilan murojaat qiladi. Oradan biroz vaqt o'tib, kvartiradan dahshatli qichqiriqlari va yordam so'rovi eshitila boshlaydi. Dastlab bu tovushlarga qo'shnilar e'tibor beradi. Vaqt o'tishi bilan kvartira eshigi atrofida tobora ko'proq odam to'planadi. Ular politsiyaga qo'ng'iroq qilishadi. Полицию вызвать, а то соседи какая-то бойня происходит, девушка орёт прямо истерически. Вызов сотрудникам полиции передали, направят экипаж для разбирателей. Operator yordam tez orada yetib borishni va'da qiladi. Biroq vaqt o'tadi va hech kim kelmaydi. Yana qo'ng'iroq qilinadi. Девушка, ну а где экипаж? Я переключала вас на полицию. Что они вам сказали? Они нам ничего не ответили, они отключились. 102 спрашивайте, 102. Bu holat 3,5 soat davom etadi. Tungi soat 3 dan ertalabki 6 gacha.
Politsiya umuman ko'rinmaydi. Оператор 112. Девушка, вы слышите, как она орет там за дверью? Я что должна сделать-то? Где милиция? Чего так разговариваете? А как мне дверь-то открыть, там ее убьют сегодня? Полиция приедет, не надо материться. Shu vaqt ichida politsiyaga 7 marta qo'ng'iroq amalga oshirilgan. Hech qanday yordam kelmagan. Oxir-oqibat qo'shnilar o'z kuchlarini birlashtirib temir eshikni sindirishadi. Ular ko'rgan manzara dahshatli edi. Devorlarda qon dog'lari, xonada esa Veraning jonsiz jasadi yerda yotardi. Vlad esa vannaxonada topilgan. Qo'lida oshxona pichog'i bo'lgan. Aniq u mast holda edi. Ertalab soat 6:30lar atrofida qo'shnilar yana bir bor politsiyaga qo'ng'iroq qilib savol berishadi. Алло, здравствуйте. 1,5 часа назад вызывали службу. До сих пор никто не приехал. Своими силами взломали дверь. Девушка уже мертва. Наши действия. Что с девушкой? Девушка уже мертва. 1,5 часа вызывали службы для спасения. Девушка орала: помогите, спасите. Никто не помог и не спас. U qichqirib yordam so'ragan, dod faryod qilgan. Hech kim yordam bermadi, hech kim qutqarmadi. Bu so'zlar og'riq va iztirobga to'la edi. Chunki ko'p marotaba politsiyaga murojaat qilinganiga qaramay, hech qanday yordam vaqtida kelmadi. Afsuski, Veraning o'sha umidsiz faryodlari hech kimni harakatga keltira olmadi. Ekspeditsiya xulosasiga ko'ra, Vlad unga 100 dan ortiq tan jarohatlarini yetkazgan. Kamida 50 tasi musht bilan urilgan zarbalar bo'lgan. Eng ko'p jarohatlar bosh, yuz va bo'yin sohalarida aniqlangan. Voqea haqida birinchi signal olinganda navbatdagi boshliq Mikhail Balashev Rosgvardiya va YPX xodimlariga murojaat qiladi. Lekin ularning hech birida bo'sh avtomobil yo'q edi. 15 daqiqa o'tib esa Balashev bo'shagan brigadani boshqa voqeaga yuboradi. U yerda yoshi katta bir odam yordam kutayotgan edi. Afsuski, u ham tez yordamni kutib ola olmay jon beradi. Balashev keyinchalik shunday izoh bergan. Reglament bo'yicha birinchi navbatda halok bo'lganlar haqidagi chaqiruvlarga javob beriladi, chunki ular darhol aralashuvni talab qiladi. Shundan so'ng Balashev navbatni topshirib dam olishga ketadi. Uning o'rniga Dmitriy Taratsin ish boshlaydi. Ammo na Balashev na Taratsin Veraning voqeasi haqida aniq ko'rsatma bergan. Keyinchalik oshkor etilgan suhbat yozuvlarida xodimlarning voqea boshida beparvo bo'lgani, yetarli darajada harakat qilinmagani ayon bo'ladi. Bu yozuvni eshitib ochig'i o'zim hayron qoldim. Kimdir mashinada benzin yo'qligini aytdi. Kimdir yuborishga odam topilmaganini bahona qiladi. Yana biri hamma patrullar band deydi. Eng achinarlisi, politsiyachining mayli keyin boramiz degan loqay javobi bo'ldi. Мне пока надо третью машину. Пока вообще никак не помогу. Ничем. Мне надо, чтобы более полные группы. У нас там нарушения даже сыпется. Ладно, хорошо. Потом. Что у нас с бензом вообще есть, нет? Печаль вообще полная. Мы если сейчас каким-нибудь образом доедем до Ленинградского 28, ты потом что, сможешь уехать, нет? А что там случилось-то? Да там, ну так, если что, на парах там дотянем, да? Ну, на парах-то мы дотянем, а на следующую смену как поеду. Ну, нам туда ехать по-любому надо. Что делать? Давайте попробуем. Natijada ham Balashev ham Taratsin jinoiy javobgarlikka tortildi. Shunga qaramay tergov davomida ular politsiyada ishlashni davom ettirdi. Ular ikkalasi ham o'z aybini tan olmadi. Bunga qo'shimcha ravishda xizmat vazifasiga loqaydlik bilan qaragani uchun yana 3 nafar xodimga nisbatan jinoiy ish qo'zg'atiladi. 2022-yil yozida esa Vlad Kanyus sud qarshisiga chiqdi. Natijada u 17 yilga qattiq tartibli jazoni o'tash koloniyasiga hukm qilindi. Mikhail Balashev, Dmitriy Taratsin va yana 3 nafar xodimga nisbatan hukm o'qildi. Ular shartli tarzda 1,5 yildan 2 yilgacha ozodlikdan mahrum qilindi. Shuningdek, ular Veraning oilasiga 30 ming rubl miqdorida kompensatsiya to'lash belgilandi. Ichki ishlar vazirligi esa 1 million rubl to'lashga majbur etildi. Bu fojiali voqea tabiiyki katta jamoatchilik rezonansini keltirib chiqaradi. Veraning ota-onasi va yaqinlari suddan qat'iyroq jazo berilishini so'rashdi. Ammo afsuski, ularning iltijolari inobatga olinmadi. Sud avvalgi qarorini kuchda qoldiradi. Oradan 1 yil o'tgach, Vlad Kanyus qamalganiga 1 yil to'lmaganda, Veraning ota-onasi barchani hayratda qoldiradigan bayonot bilan chiqishdi. Qizning onasi shunday deydi: "Qizimning qotili ozodlikka chiqqan va hozirda Ukrainada Vanger guruhi sifatida jang qilmoqda." Bunga asos bo'lgan fotosuratlar mavjud. Unda Vlad harbiy forma kiyib olgan. Javob izlagan qarindoshlar jazoni ijro etish xizmatiga murojaat qilishadi. U yerdan olingan javobga ko'ra, Vlad 2023-yil aprel oyida Rostov viloyatiga jo'natilgan. U yerdagi jazoni ijro etish tizimi tasarrufiga o'tkazilgan, ammo keyingi so'rovlar javobsiz qoldi. Ochig'ini aytsam, bu yerda qanday izoh berishni ham bilmaydi odam.
Shunchaki statistikani keltiraman. Bugungi kunda har 8-qotillik rashk asosida sodir etiladi. Bu umumiy jinoyatlarning 12-14% tashkil qiladi. Shu sababli azizlar, o'z hayotingizni qadrlang. Munosabatlaringizda sog'lom muloqotni unutmang. O'z harakatlaringiz uchun doimo mas'uliyatli bo'ling va eng muhimi, o'z vaqtida yordam so'rashdan tortinmang. Xarizmachilar, o'ylaymanki video sizga qiziqarli bo'ldi va kerakli xulosani chiqarib oldingiz. Agar shunday bo'lsa, like bosish va kanalga obuna bo'lish esdan chiqmasin. Shu yergacha ko'rib turibsizki, yoki video qiziq bo'ldi yoki mehnatimni haqiqatan qadrlagansiz. Bu holatda meni ham hurmat qilishimga arziysiz. Sizni tanib olishim uchun kommentariyaga vahshiy so'zini yozib keting. Kelajakda qanday videolarni ko'rishni istasangiz ham uni ham yozishingiz mumkin. Biz esa hozir keyingi videogacha xayrlashamiz. Salomat bo'ling.